Ha, kayfiyating tushib ketdi. Usta ekanmi yo haydovchimi? Ha, ko'rinishidan santexnikdan kelganga o'xshaydi-ya. Hali baloni teshiladi, hali unisi buziladimi yey, hali bunisi buziladimi yey. Unga tegib bir umr qora moyga botib yurgandan ko'ra, Hali gap haydovchiligimda deng. Axir kasbim halol-ku. Nega tushunmaysiz? Men harom deganim yo'q kasbingizni. Qaynonamni ko'ryapsiz-ku, 60 dan oshsalar ham haliyam o'zlariga qarab yuradilar. Boy erga tegaman, boy erga tegaman duvding. Ha, niyatingga yetding-ya, qizim. Ko'rdingmi? Xotining senga pullaring uchun erga tekkan. Qancha ko'p pul oborsang unga, shuncha yaxshi er hisoblanasan. Xotinim qanaqaligini o'zim yaxshi bilaman. Erim badavlat bo'lgani bilan qanaqadir ko'nglim kemtik. Seni urib yuborgan haydovchi xabar olib ketay deb kutib turibdi. Dori-darmonlaringni hammasini yetkazib berdilar. Qizim, kel. Men seni dadang emasman. Lekin meni senga o'xshagan qizim bor edi. Ko'zlari seni ko'zingga o'xshardi.